Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Jalaldin Suyuti rahmetullahi aleyhinin Halifeler Tarihi namlı kitabıda bugün Abbasilarning 17. sultanı, halifesi El-Muktefi Billah degan halifeniki hayatı bilan tanışıp chiqamiz. Bu adam Hijriya 289-yildan Hijriya 295-yilgacha hokimiyat beshida davr surgan. Ondaqda bu adamniki hokimiyat tutgan vaqti 6 yil atrofida taxminan. Bu adamniki asl ismi Ali. Oldidagi o'lib ketgan Mu'taz Billahning o'g'li bo'ladi. Mashhur kunyasi Abu Muhammad, ya'ni Abu Muhammadning dadasi degan nom bilan kunyalangan. Bu arablardagi hozir qadar davom etayotgan an'anaviy bir ijtimoiy atalg'u. Bu adam 264-yili Rabiul Avvalning 5-ida tunji kuni tug'ilgan. Bu kishiniki onasi Türk. Bu vaqtdagi bu Türklar ya Qashqar Türkleri bo'ladi yoki Farg'ona Türkleri bo'ldi. Chunki u davrda asosan Türklar lahja jihatdan, umumiy jihatdan ikki guruhga bo'lingan. Farg'ona Türkleri, Qashqar Türkleri deydi. Shu mezgillarda Qashqar Türkleri degandan hozirgi kichik bir jo'grafiyalik o'rindagi Qashqar emas, butun hozirgi Uyg'ur diyori Qashqar nomi bilan atalgan. Şu İslamiyet'in dastlabki bosqichlarida. Bu onasining ismi Çiçek, mayli oy chechak, mayli gul chechak bo'lsin. Buningdan haqiqatan shu ayolning Türk ayol ekanligi chiqib turadi. Bu ayol nayt qamlashgan, to'limi go'zal ayol bo'lib, bu ayolniki go'zalligidan bunda maqol tamsil to'qilgan. Go'zalligini kuylab. Hatto ba'zi shu vaqtdagi bir qism shoirlar bu vaqtda mundaq degan. Bu ayolning qilmishi bilan go'zalligini o'lchab baxtim. Haqiqiy go'zal odam xiyonat qilib qolsa, ya'ni bu go'zallik to'liq bo'lmaydi. Azburay xudo uningga gaqib baxmidim. Albatta u bir quyoshga o'xshaydi, ya to'lin oyga o'xshaydi yoki muktafiga o'xshaydi. Demakchi bo'lganda buni xalifa bilan o'xshash darajada ko'rayotdi. Ya'ni xalifa mushtaq edi, ayolimi mushtaq ekan demakchi. Dadisi Mu'taz Billah bu adamni o'zining hayot mezgilida valiahd qilib belgilgan. Mu'taz Billah kasal bo'lib qolgan oxirgi mezgillarda juma kuni asrdan keyin o'g'lini valiahd qilib belgilgan edi. Bu 289-yili Rabiul Avvalning 18 ya 19-iga to'g'ri keldi. Imom Suvli rahmatullohi alayhining deyishicha, xalifalar ichida Ali ismli xalifa faqat mushu, ya'ni birisi Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudir. Abu Muhammad nomi bilan kunyalangan xalifa faqat mushu va Hasan ibn Ali al-Hadi, ya'ni mushu muktafidir degan. Dadasi o'lib ketgan vaqtida o'g'liga bay'at olgan, lekin bay'atda naq maydonda bu odam yo'q. Muktafi Billah. Bu Riqqa deydi. Riqqa hozirgi Suriyada. Şundan bu bay'atniki umumiy mas'uliyatlarini shu vaqtniki dаңliq vaziri Abul Husayn Qasim ibn Ubaydullah degan adam o'z ustiga olib butun rasmiyatlarni bejigan. Shuning bilan dadasiniki o'lim xabarini va buning xalifa qilib tayinlangan yorliqni darhol Riqqaga avatib bergan. Bu adam Bag'dodga Jumadil Ulaning 7-si darhol yetib kelgan. Bu adam Dejli daryosidan kichik bir kema bilan quruqliqlar mangmaylam kema bilan bo'sab o'tib kelganda huquqni darhol qo'lga sunmaydi. Bu odamning Bag'dodga kirgan kunisi bo'lsa ajoyib katta bir murosimlik bir kuni bo'lgan. Qistonchilikning dadida shu vaqtning qozisi Abu Umar al-Qozi ko'rikdan yiqib tushgan suvga. Bu odam yana sog' salomat qopgan. Muktafi Billah Darul Xilafat, ya'ni o'rniga tushib, shoirlar mushoir qilib, nurg'un she'rlarni o'qib qilgandan keyin xalifa vazir Qosimga 7 ton tartiqlagan. Bu ton tartish masalasi Uyg'urlarda ton kaydirgan ishlar bor. Bu islomiy an'anaviy odat deyishki bo'ldi. Chunki bizning Uyg'urlardagi ton kaydirish odatlari ayni davrdagi bizning xaqonlarimiz, sultonlarimiz o'rdadagi turli faoliyatlardan
millatninki ichiga singib kirgan bir odat. Chunki bizning ayni davrdagi Qarxonlar davridagi podshohlarimizgimi Abbasiylar tarafidan necha qatim to'nlar avatilgan. Bu to'n nimani bildirdi degan vaqtida shu davlatni e'tirof qilganlik, diplomatik munosabat va uningdan boshqa bir aloqa o'rnatganlikning ifodasi bo'ladi. Hamda Muqtafiy o'zi xalifa bo'lgan vaqtida dadisiniki davrda saldigan, dadisi sağan turmalarning hammani buzib tashlab, buning o'rniga masjid bino qilgan. Dadisi kishilardan ilib olgan dukkan saroylar, bog' varallarning hammani egalariga qaytarib bergan. Qasr silib o'tiranglar deb dojlarni soldirib bergan. Bu odam nihoyat yaxshi siyosat yurgizgan. Xalqlar bu odamni yaxshi ko'rib duo qilib ketgan deydi. Mush yilning o'zi, ya'ni xalifa bo'lgan yilning o'zida Bag'dodda ig'ir bir yatavrab necha kun davomlashgan. Basrada qattiq ig'ir bir shamol chiqib, nurg'un qavmlarni qo'mrab tashiyotgan. Bundaq bir voqealik burun anglab boqmagan. Muqtafiy Billahning zamonasida Ibn Zakraviy Qarmati va uning inisi Hasan, Husayn va uning tog'asining o'g'li qatorliq bu 3 noahli parakende selib davlatga qarshi chiqqan. Bularni Muqtafiy Billah o'ltirgan. Buning tafsilotiga kirsak, Yahya ibn Zakraviy Qarmati ismli bir odam davlatga qarshi chiqib, buning bilan xalifaning askarining orasida urush davom etgan. Bu 90-yilga qadar davom etgan bo'lib, 90-yili o'ltirilgan. Demak, bu bir yil jarayonida mush parakandilik bo'lgan ekanda. Buning o'rniga inisi Husayn Qarmati chiqqan. Keyingi Qarmati davlatininki asoschilari bo'ldi bular hamda. U Husayn o'ziga bir hol chekilib, mana mushu mening belgam, mana meniki bir valiliqimninki belgisi deb kishilarni oldigan. Buning qishiga tog'asining o'g'li Isa ibn Mahrabiy kelib, o'zini Muddassir deb sifatlagan. Muddassir Qur'ondagi sifat oyatning ismi bu. Mush orqali xalqni oldigan. O'zining bir qo'lini mutavvaq nur, ya'ni nuri bilan qoplangan zanjir, jak chambar degandek nomlarni bergan. Bu nihoyat hashamatli nomlardi. Mush orqali xalqni oldirmoqchi endi davrda. Bu Shomda paydo bo'lib, Shomda nurg'un avagarchilik, vayronchilikni tug'dirgan. O'zini Mahdi Amirul Mu'minin deb atagan. Hatto munbarlarda o'ziga duo qilishga kishilarni zo'rlagan. 91-yilga kelgan vaqtida bu 3 noahli o'ltirilgan. 91-yilning o'zida Rim shaharlarining büyük shaharlaridan Antaliya shahri majburiy yo'sinda fath qilinib, sanoqsiz mol dunyo bu urushda musulmonlar tarafidan g'animat ilingan. Antaliya hozirgi Turkiyadagi Antaliya shu. 292-yil bo'lgan vaqtida Dajli daryosida selkilib tishib Bag'dodni xarob qilib o'tgan. Bu suvning ishish nisbati 21 gaz o'rlagan dedi. Shu O'stanning yuzidan. Bu munayt ig'ir ofat deyishki bo'ldi. Dajli daryosi hozir Iroqda. Imom Savli rahmatullohi alayh xalifa Muqtafiy Billahni maqtab, Qarmatini eslab bu jihatda mundaq deydi. Muqtafiy Billah bu xalifa ensirgan ishdan xotirjam bo'ldi degan she'rni o'qib, bu she'rning oxirida mundaq oyoqlashtirgan. Ey Abbasiylar oilasi, sizlar kattalar, ulug'lar, buyuklar sizlar. Allah hukm qildi deb belgilidi. Sizlar haqiqatan bütün insonlarning hokimlari sizlar. Valilar, buyuklar, solihlar sizlardan. Sizlar Allohning eng tanlagan sapva, ya'ni ulug' odamlar sizlar. Odam qaraydigan bo'lsak, bir mu'min sizlarga osi bo'lsa, u kofir bo'lib ketadi degan.
Allah Taala sürü muhkemde yani iniq oyatlarni tushirishdan burun mana sizlarni Allah tushirib bo'lgan. Bu orqali hamda Muktefi Billahni ham maqtash, bu jamiyatni maqtash, bu payg'ambar oilasiga olib borish orqali bu kishini maqtash maqsad qilinyapti. Endi Muktefi Billahning vafoti haqida Imom Suvli rahmatullohi alayhi shundoq deydi. Muktefi Billahning kesal vaqtida mundoq deganligini anglagan edim. Azburay Xudo hech qanday ishqa men afsuslanib boqmadim, lekin musulmonlarning umumiy baytal moldan davlat moliyasidan sarf qilib 700 ming dinar pulni o'zim hajitim tushmagan binolarni, qurilish saroylarni selitib qoptiman. Amaliyotda men uningga hojat emasdim. Allah Taala shuningdan qiyomat kuni savol so'rab qolamu deb ansirayman. Allohning gunohimni kechirishini so'rayman degan. Demak bu kishiniki Xudoga bo'lgan yurkidagi bir qo'rqishi, talpinishi. Alloh taolo gunohlarini mag'firat qilsin. Muktefi Billah 295-yili Zilqoda oyining 12-kuni yakshanba kuni kechda yosh biti o'lib ketgan. 8 o'g'il, 8 qiz, jami 16 farzand bu odamdan qolgan. Darsimiz bugun bu yerda davom etsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.